Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilar, hafta kuniga dushanba 2024-yilning, demak, bugun 10-iyun kuni. Bugungi videorolikimiz simentalchi akamiz uylaridan bo'ladi. Bu yoqdan ancha simentallar sotilgan, chunki har 2 oy, 2,5 oyning orasiga bu akamiz uylaridan ancha simentallarni faqat reklama qilib beramiz. Simentallar yosh holatiga, mana shu holatiga olinadi-yu, mana shu holatiga olinadi. Sutemdi olinadi-yu, keyin shu holatdan katta qilib 3 oylik, 4 oylik yemga tushgandan keyin, ya'ni ovqatga tushgandan keyin bu akamiz sotadi. Ya'ni oldi sotdisi bu akamizning daxodi shuni orqasidan. Ko'rsatki, u ko'rsatib o'tgandik, bu yoqda ona bola sigir ham bor edi, demak simental paroda sigirimiz ham bor edi, u ham sotilib ketdi. 2 bolali sigirimiz bor edi, u ham bu yerda qo'yilgan moyda buqachalarimiz, kattaroq buqachalarimiz 13 milliongacha atrofiga buqalarimiz bor edi, hammasi sotilib ketdi. Bugungi video roligimizda xudo xolasa maydasidan so'ragan akalarimizga, maydalardan, kattaroqlardan, gibrid variantidan so'ragan akalarimiz, gibrid ham, simental ham, demak hamma varianti bor bu yerda. Aloqaga chiqasizlar, narxlari bilan kelishtirib beriladi. Bizga keladigan bo'lsak, Buxoro viloyati Romitan tuman, Xosa qishlog'ida mollarimiz joylashgan joyi. Aloqaga chiqsangizlar, demak lokatsiyani ham tog'imiz o'zlari tashab beradi. Kirdan, mo'zli boshqa viloyatlardan keladigan, ko'radigan akalarimiz bo'lsa, optimal degan bo'lsalar, biz bemalol demak. Lokatsiya bemalol bo'ladi. Lokatsiya orqali akamiz uylarga bemalol kela olasizlar. Xudo xolasa, bular asosiy zot uchun, urug'chilik uchun olingan simentallarimiz, urug'chilik fermasidan olingan simental buqachalarimiz bu yerda demak. Buqachalarimizni o'zi tema kirib, orqa tomonidan ham bitta ko'rsatib o'tamiz, kimga qaysi ma'qul bo'lsa, shuni uchun aloqaga chiqasizlar. Sutemdisidan olmayman, yo masalan, boshqa variantdan olaman deydigan akalarimiz bo'lsa, ular uchun ham aloqaga chiqaverasizlar. Bular xudo xolasa shu yaqinga sutdan chiqadi. Sutdan chiqadi, keyin normal holatiga kelib, sutdan chiqqandan keyin xudo xolasa bular urug'qa anchagina o'qiydigan variant bo'lib qoladi. Demak, buqachalarimizga e'tibor qilasizlar. Orqa tomonni, bo'yin qismini mana ko'rsatib o'tamiz, mana. Bo'yin qismlariga. Bular ikkalasi ham taxminan 45 kunlik, 50 kunlik, ya'ni 2 oyga yaqin borgan buqachalarimiz. O'rta tomoniga e'tibor qilinglar. Mana buqachalarning o'rta tomonini ko'rinishi. Xullas qilib, bunisi ham xuddi shuna. Ona sutiga tuygan variant 45 kunlik, 50 kunlik atrofidagi buqachalarimiz ikkalasi ham. Xullas, bularning narxiga keladigan bo'lsak, shu 800 dollardan narx aytilyapti. Albatta, bu aytilish narxi kelishib olaverasizlar tog'imiz bilan. Demak, buqachalarimiz umumiy ko'rinishi uzoqroqdan ko'rasizlar. Xo'y, taxminan 80-90 santimetr atrofiga chiqib qoladigan 2 oylikka yaqin borgan buqalarimiz 800 dollardan narx aytilyapti. Asosiy bilasizlar, bular ona suti qornidan tug'ilgan vaqtiga ham dollarga sotiladi, shu hisobga dollarga aytamiz narxini. Yana so'mga oladigan akalarimiz bo'lsa, so'mga chetlab urib ko'raverasizlar. Qanday sizlarga ma'qul bo'lsa, shunisiga qarab aloqaga chiqaverasizlar. 800 dollardan narx aytilyapti. Bu yoqqa kelishib sizlarning qo'llaringizga narx kelishtirib beriladi. 800 dollar bilan degan bilan 800 dollar bular hech qachon sotilmaydi. Kelishsangizlar akamiz bilan narxlari bilan kelishtirib. Chunki bu dargohga kelgan bironta odam xafa bo'lib ketmagan. Hamma vaqt shunda shu akamiz simentallardan tayyorlab sotiladi. Sotadilar. Demak, keyingilari ikkitasi bular gibrid varianti. Shvedga gibrid ota simental, ona gibrid, ona shved bo'lgan. Demak, shved paroda bu qacha g'unojinlarimizdan. Bu qachamiz. Ikkalasi ham yosh buqacha, bularni ham orqa qismiga e'tibor qilsangizlar, orqalari 4 so'm. Hozir demak ichkariga kirib, xudo xolasa buni ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Xolasangizlar, demak bu variantdan olsangizlar ham bo'ladi. Bu variantdan olaman deydigan akalarimiz bo'lsa, xolasangizlar bu varianti ham kelishtirib beriladi. Bularning narxiga keladigan bo'lsak, hozirda bularning narxi 900 dollardan narx aytilyapti, 900 dollardan. Bu ham albatta aytilish narxi. Bu demak, bu ham gibrid varianti. Yosh taxminan 2 oylikdan o'tgan, 3 oylikka yaqin borgan to'g'rimi? Yaqinga 20 kunlar oralig'i, demak 3 oylik bo'ladigan buqachalarimiz bular ikkalasi ham. Bular demak bu ikkala bunisi ham demak shvedga chachishgan varianti deganimiz, shvedga chachishgan varianti bunisi. Rangga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, tushunadigan akalarimiz bo'lsa, o'zi tushunib olaveradi, xudo xolasa. Bunisi simental bilan chorni piyostiramiz shunaqa atrofiga buqalar g'unojini sigirlarimizni, demak bolasi. Bu chorni piyostira bilan simentalni gibrid variant. Bosh qismidan e'tibor qilsangiz, kipriklar oq, tumshug'igacha oq. Xullas, buni ham aytib o'tganda tung tushunadigan o'zi tushunadi, lekin ikkalasini ham ust qismiga e'tibor qilsangizlar, shoh kuydirilmagan ekan-a buni? Yo'q, ularniki ham kuydirilmagan ular. Demak, bularni olib shoh kuydirilmagan, xohlasangizlar olib shohini kuydirsangizlar, orqa qismiga e'tibor qilinglar. Haqqoni chorsin. Yomon o'yin o'qiy ekan lekin. Xo'sh, bunisiga ham e'tibor qilinglar. Bunisi ham xuddi shunday, ikkalasini ham e'tibordingiz. Bular taxminan 20 kun, 25 kun atrofiga bulardan o'zi taxminan 25 kun atrofiga bular o'tga tushadi o'zi. Hozir o'tga tushgan, faqatgina baribir sutni berib o'tiribsiz. Aha.
Xuddi mana shunday bu buqachalarimiz. Bular $900 xudo xolasa ulari $800 narx aytilibdi. Kimgadir qimmat, kimdir masalan xohlaydi arzonroq qilib olishni, aloqaga chiqinglar, baribir arzon qilib beriladi. Chunki aytilgan narxga hech kim ham sotmaydi, sizlar ham aytilgan narxga olmaysizlar. Gibrid variant buqachamiz, mana unisi. Ikkalasi ham gibrid, orqa qismiga e'tibor qilinglar. Dumba solotgan yosh buqachalarimizdan bunisi ham. Xo'p, bunisi ham xuddi shunday. Ikkalasi ham o'zi yemga tushadigan variant buqachalarimiz. 20 kun atrofiga o'zi tushirib ketaverasizlar bu yog'ini. Xo'p. Xo'sh, video roligimizni davom ettirib ketaveramiz, xudo xolasa. Demak, bu yerda 3 ta g'unojinimiz ham bor. G'unojinga qiziqadiganlar bo'lsa, zotga, urug'ga olaman degan akalarimiz bo'lsa, buqalarimiz ham bor. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Ularni ham orasiga gibrid, bitta chistiy simental, bu yog'i gibrid varianti. Endi ichkariga kirib, xudo xolasa, bularni idishlarigacha sizlarga ko'rsatamiz. Bir maza qilinglar, bunoqa g'unojinlar. Ah, xudoda. Mana, orqa qismidan e'tibor qilinglar g'unojinlar. Bu simental paroda, haqiqiy simental parodasi. Bu gibrid varianti, shvedga gibrid, bu chorni piyostraga gibrid, mana. Xullas, buni aytib o'tganimda o'zi tushunadigan tushunib olaveradi. Idishlarga e'tibor qilinglar, shu vaqtdan bular idish solib, tayyor bo'lib kelayotgan g'unojinlar, simentalni qaranglar mana. Xullas kalom, bularni narxiga keladigan bo'lsak, bularni bo'yiga keladigan bo'lsak, birinchi o'ringa bo'yini aytib o'ta. Mana unisi, biri 5 atrofigacha, bular biri 10, biri 15 atrofigacha chiqib qoladigan g'unojinlarimiz, uchalasi ham yosh g'unojinimiz. Xullas, buni tushunadigan mana orqa qismdan ko'rasizlar mana simentalni haqiqiy ust yo'nalishdagi g'unojinlarimiz. Bunisi ham mana unisi ham turishiga e'tibor qilinglar mana. Idishga e'tibor qilasizlar. Demak, mol qilaman, zotini ko'paltiraman, sut yo'nalishiga ishlaydigan akalarimiz bo'lsa, bular uchun ham aloqaga chiqaverasizlar. Bularning narxiga keladigan bo'lsak, qanchadan aytdik to'g'ri buni? 11 million so'mdan. Xullas kalom 3 ta g'unojinimiz bular 11 million so'mdan narx aytiladi. 11 million so'm. Har qaysini olsangizlar, demak, uchalasi ham bir xil hisobiga mana. Pasti balandligi shu 1 sm, 1.5 sm atrofiga farq qiladigan g'unojinlarimiz. Gibridi eng yirikrog'i bilan orasiga gibrid, ikkita gibrid barobar simentalimiz o'zgina kichkinaroq, lekin sosoklarga, soskalarga e'tibor qilinglar mana. Xo'p. 11 million so'mdan narx aytilibdi. Xullas kalom kelishib olaverasizlar. Ana endi bu yoqqa o'tamiz, xudo xolasa. Bu yoqqa buqalarimiz. Buqalarga qiziqadiganlar gibrid, shvedga gibrid, chorni piyostraga gibrid, xudo xolasa haqiqiy simental. Uch xil varianti. Simentalga e'tibor qilinglar, simental buyin qismiga ham e'tibor qilasizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, demak, bular 16 million so'mdan narx aytilyapti. Mana bu simentalimiz. Simentalimiz 16 million. Bularning narxini o'ziga keladigan bo'lsak, demak, 16 million so'm simentalimizning narxi. Simentalimiz narxi 16 million so'm. Xo'sh, gibrid buqalarimiz, orqa qismidan e'tibor qilasizlar. Chorson aytib o'tganimda onasiga tuygan varianti, boqilgan, xullas kalom bular o'tga tushgan, yemga tushgan, xullas kalom olasizlar, yemga olib ketaverasizlar. Xo'p, 14 million so'm. Unisi 13 million so'm. Shvedga gibridi. Shvedga gibrid. Xo'p, bunisi demak, chorni piyostraga gibrid. Bu haqiqiy simentali. Xullas uchalasi ham 16 million so'm, 14 million so'm, 13 million so'm narx aytilibdi. Xullas, menimcha hamma ma'lumotini berib o'tdik. Bularni yo'qchi qanday to'g'ri? Simental 6 oylik atrofiga. Yetti yoshiga yetgandan keyin bu o'sib ketaveradi-da, xudo xolasa. Shunday ham kundan ko'y hisobda deng. 1.20 atrofiga chiqib qoladi. Simental 1.20, 1.18 atrofiga chiqib qoladi simentalimiz buyi. Lekin uzunligiga e'tibor qilinglar. Uzunligiga e'tibor qilsangizlar, demak, haqiqiy buyinlarga ham e'tibor qilinglar mana. Buyin qismidan, orqa qismidan o'zi tushunadigan, biladigan akalarimiz o'zi bilib olaveradi bu qalarimiz mana. Xo'sh, bu qismi, bu shvedga parod nimasi, bu chorni piyostraga. Xullas kalom, hammasini otasi simental. Bularni ham, ularni ham otasi, hammasini otasi simental bularni. Narxlari bilan o'zi tushungan tushunib olaveradi. Xullas kalom, mana orqalari bilan ko'rsatib o'tamiz. Bir joyga oladigan bo'lsa, agar bir joyga oladigan bo'lsa, 3 ta simental tog'i bilan qanchadan beramiz? Bir joyga olsa buni. 42 million bo'lib kelishtirib beramiz. Xo'sh, bir joyga oladiganlar bo'lsa 42 million so'm kelishtirib beriladi. 3 ta g'unojin nechta tog'i? 3 ta g'unojin 33, 32 qilib beraman. Bir joyga 32. Dastavkasi Buxoro bo'ylab bor. Dastavkasi Buxoro bo'ylab bor. Xudo xolasa bu yog'ini kelishasizlar. Yana baribir aytilish narxidan o'tib beriladi tog'imiz. Dehqon akalarimizdan shu o'tib beralar, narxlar kelishtirib beriladi. Mana orqa qismiga e'tibor qiling mana.
Bir kunga hammas sotilib ketdi deng. U safar qo'ygandik berasiz 6 dan 5 ta smental qunovchini buqachalarimiz bordi, bir kunga xudo xolasi sotilib ketdi. Undan oldingisi ham xuddi shunday bo'lgan. Har 2 oy, 2.5 oyga shu tog'imiz uylardan video rolik tayyorlaymiz. Mana shu holatga keltiraladi-yu buqachalarni. Hozir birinchi videoni boshiga ko'rib o'tgan bo'lsangizlar, yosh buqachalarni ko'rsatdik. O'sha holatga olib kelinadi-yu, mana shu holatga keltiriladi, sotiladi. Xullas, bunga sal bu yem o'tga tushganlardan olib kelgandasiz bu partiyaga. Boshlanish sut bilan boshlandim bugun? Yo'q, qarib 15 kun berdim aka. Ha, 15 kun sut berdiz-u, keyin o'sha boshlandi bu yo'g'i. Ha, keyin o'sha yemga o'tib ketgan, xudo xolasi. Ratsionni ham, demak, akamiz o'zlaridan so'rab olsangizlar bo'ladi. Chet davlatga, Yevropaga yurgan akalarimiz, sizlar ham aloqaga chiqib yurasizlar. Qaysi mol sizga yo'qsa, demak, uni ojini olasizmi, bu qovlasizmi? Xullas kalom hammasi kelishtirib beriladi. Ratsionni tog'imiz o'zlari tushunadi, tushuntirib, ay, o'talar kim oladigan bo'lsa, ana shu qanaqa boqilayotgan bo'lsa, xuddi shu turish boqaversangizlar, mana shunaqa Bunojini buqachalarimiz mana shu holatga kelaveradi, xudo xolasa. Bunisi ham yomon emas, mana orqalardan ko'rasizlar. Bunisi ham yomon emas. Xullas aloqaga chiqaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Mazza qilib tomosha qilinglar. Mazza qilib tomosha qilinglar. Sigir ham sotiladimi? Ko'rsatamiz o'z sigirni ham bo'lsa. Videoni o'tkazmay tomosha qilinglar. Semental poroda sigirimiz bu 3-chi qorin tayyor bo'g'oz. 30 litr sutga garantiya edi bunga. 35 litr sutga garantiya bilan beriladi sizga. Uni ham ko'rsatamiz, xudo xolasa. Mental olaman degan akalarimiz. Qanchaligi qolgan tog'omini? 15 kunligi bor. 3-chi qoringa endi bu? 3-chi qoringa 15 kunligi bor. Idishlarga e'tibor qilinglar mana. 35 litr sutiga garantiya bilan beriladigan yirik sigirlarimizdan. Demak, kimdir xohlaydi mana shunaqa sigirlardan olib boqishni, masalan, kimdir xohlaydi bunaqa sigirlardan olib toyiga, masalan, yoniga 4 ta 5 ta buqachayi qunojinchalardan olib qayverib foydalanaman degan akalarimiz aloqaga chiqib yurasizlar. Bu yubasi 1.60 atrofiga, lekin uzunligi karabil, tap tayyor, titanik desak ham bo'ladi. Xullas, buning narxi qancha tog'i? 35 million so'm. 35 litr sutga 35 million so'm narx aytilibdi. Keyin agar kimgadir masalan shu sigir ma'qul bo'lsa, tug'dirib beramiz deyaptilar akamiz. Tug'dirib kelib, shera sutini sog'ib ko'rib olsin deyaptilar. Bemalol bu xizmat ham bor, xudo xolasa. Aloqaga chiqsangizlar, demak, to'liqroq ma'lumotni akamiz o'zlaridan olasiz. Hozir demak, sigirimizni ichkari tomondan ham bitta yutib ko'rsatamiz. Mana. Xo'p, smentalimiz umumiy ko'rinishiga e'tibor qilinglar mana. Umumiy ko'rinishi yirik sigirlarimizdan 1.50 1.60 atrofiga chiqib qoladi bu yubas. Yirik sigirlarimizdan 35 litr sutiga 3-chi qoringa tayyor bo'g'oz. Tayyor oyoqlari sog'lomligi, yeb ichishiga garantiya beriladi hammasini. Buqacha olasizmi, g'unojini olasizmi, hammasini yeb ichishigacha garantiya beriladi. Xo'p, nechta kunligi bor dedingiz? 20 kun? 15 kunligi bor. Tug'dirib ham berasiz to'g'ri? Xo'sh, kelishasizlar demak, tug'dirib ham beriladi sigirimiz. Xohlasangizlar kelib ana shu yerda sutini sog'ib ichib ko'rib olib ketaverasizlar. Bu ham aytib o'tganimda 35 million so'm deganlar, 35 million so'mga sizlar ham olmaysizlar. Ko'pchilik e'tibor qilgan bo'lsa boshqa viloyatlardan, endi men otini qaysi viloyatligini aytib o'tirmayman-ku, 50 million so'mgacha chiqarayotgan sigirlarimiz, xuddi mana shu holatdagi sigirlarimiz, mana bir tonnalik sigir bu. Tonnaga, xohlasangizlar kiloga shunday kelib taroziga tortsangizlar, aniq 100% bir tonna chiqadi, chiqadimi bir tonna shu? Bemalol. Bemalol chiqadi mana. Idishlarga e'tibor qilinglar uje. Xo'sh, mana shu sigirimiz olaman degan bo'lsangizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Demak, narxi buni kelishtirib beriladi. 35 million so'm deganlar, 35 million so'mga sotilmaydi, sizlar ham 35 million so'mga olmaysizlar. Qavsh qaytarib turib, sog'lom sigirlarimizdan narxi kelishtirib beriladi. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Mazza qilib tomosha qilinglar. Yo'qsa bitta-bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Aloqaga chiqsangizlar, narxlari kelishtirib beriladi.